Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, obunachilarimiz, bizni kuzatayotgan qulupnay va agrar sohasidagi do'stlarimiz. Bugungi syomkamiz yana Andijon viloyati Ulug'nor tumani Mingbuloq qishlog'idan olib boryapmiz. 30 sotikli qulupnay plantatsiyamizdan. Mana bugun 21 22 oktyabr sanasiga mana qulupnaylarimizni ko'rinishi 1 oy bo'lay deb turibdi. Mana shu qulupnaylar ekkanimizga 28 kunlik bo'ldi inshaalloh. Mana 28 kun roppa rosa mana shu yerga ekilgani, mana oxirgi qatorlari 28 kun bo'ldi. Mana do'stlar, qulupnaylarimiz bunchalar mana gulga keldi. Inshaalloh Alloh uyaltirmasin, har bandani qilayotgan ishiga, nasibasiga baraka bersin. Hozirgi qilayotgan ishimiz oxirgi barg tozalash. Mana oxirgi barg tozalashimiz. Mana shu oxirgi eski barglarni mana ko'rishingiz mumkin. Mana bo'ldi. Oxirgi barg tozalashimiz, eski barglar, oxirgi eski barglar olib tashlanyapti. Bu ko'chatlik paytidagi eski barglar olib tashlanyapti. Mana o'zi qaynashni ham boshlabdi. Inshaalloh qaynashni ham boshlagan, Xudo xolasa. Yangi yilga yaxshigina massa bilan kirishimiz va Alloh nasib qilsin. Uyaltirib qo'ymasin. Endi hozir bu yerda barg qo'l qurt bor, shuni yo'qotishimiz kerak. Ozgina bitta ikkita endi 23 ming ko'chat bo'lsa, 23 ming ko'chatda bitta ikkitasini shu qirqib qo'yilganini sezyapmiz. Ishchilarimiz, qizlar ko'ryapti. Shu haqda bir fikr yuritib dorini qo'llab olishimiz kerak bularga endi. Mana tanob ko'rishingiz mumkin, tanoblar baquvvat, o'ta baquvvat. Xudo xolasa tanobni ham baquvvat chiqaryaptimi, gulshodani baquvvat chiqaryaptimi, demak qulupnay yaxshiman degan. Hozir mana shu eski barglarni olib tashlayapmiz. Mana qizlar olib tashlashyapti. Bargni bir tomonga, qaysidir tomonga bitta tortsangiz mana qorayib bo'lgan mana bu kiprigi bilan chiqish kerak. Olindimi, o'rtasini shu tagini tuproq surib qo'yamiz. O'sha yerdan tomir olishi yaxshilashadi. Xullas natija yaxshi bo'ladi. Bizni kuzatishda davom eting do'stlar. Like, podpisatsiya tugmalarini bosib turinglar. Qiziqarli videolar tayyorlashga harakat qilamiz biz ham.